Uyimdan o'g'ri chiqdi, kimligini bilsanglar hayratda qolasizlar, chunki o'g'irlikdan keyin zanjirim ham yo'qoldi. Buni bilgan erim esa uni ukasi o'g'ri bo'lib chiqqanidan yuragi to'xtab qolishiga sal qolganida yaxshi ham qo'shnimizga kelib qoldi degan kinoni ko'rdik. Nomlarni qayerdan olasizlar? Novelladagi situatsiya. Uyi erkagini ukasi Toshkentdan ish topib, qayerda yashashni bilmay akalarining yoniga keladi. 10 yilga yashab tursam bo'ladimi deb ruxsat so'raydilar. Oilaviy mojaro kelib chiqadi. Обязательно uydan o'sha kuni nimadir o'g'irlanadi va ularning uyiga o'g'li ko'chadagi akalarni просто chaqirib uyda ozgina tusovka qilib yuradilar. Kirib chiqish metroni beradi uyda. Lekin shunga qaramay o'g'ri qaynuka deb erlarga aytadilar, qaynukani haydab ol. Er brat tilini o'yib olaman. Hozir nimalar deyapsan? Akam предупреждение beradilar. Ertasi kuni zanjir yoqiladi. Uyga 100 mingta odam kirib chiqqan, lekin qaynuka olgan deb o'ylaydilar. Kela ko'chada uxlab qolganim yaxshi edi. Rahmat sizga, aka. Qarasa qaynuka bo'tdi. Umuman aybdor emas, o'g'ri o'g'illarini o'rtog'i bo'lib chiqadi. Nima bo'tdi? Qaynukani chest qayerda qoldi? Erkakni chesti singan vazada. Uni men kleylasangiz ham u bo'ldi, tugadi bu. Asl o'g'rini topganlaridan keyin qaynukaga borib turib bitta uzr so'raladi. Qaynuka shundoq 1 sekund o'ylab turib, "Men hammalarni kechirdim, ertaga qaytib kelaman" deb beradi. Kino bizga bergan fikri bu mana bunaqa qaranglar. O'g'lingizni sinfdoshi kirdimi uyingizga, u o'g'ri. To'liq videomizni esa Telegram kanalida ko'ringlar.